Hozir u klipda usta, man o'zi bilardimu, endi bu darajadaligini bilmasdim. Bitta joyda ishlayotgan ekan, endi og'irroq ish. "Siz hunar olmaganmisiz?" desam, "Ya, hunarim bor, ustaman", dedi. Uy ustasi, bunaqa devorni, uy qurar ekan xullas. Zo'r-ku, shunday hunaringiz turib, to'g'risi dedim, bu ish bo'lmaydi erkak kishiga. Qilmang buni desam, "Qoraga, ustachilikni bezillab tashladim", deyapti. "Bezillaganimdan tashladim bu ishni", deyapti. Keyin usta bo'lganim uchun o'zim bilaman, ustachilik yengil kasb emas. Man o'zim devor, beton, tom, потолок, eshik, rom qilgan bolaman man. Yaxshi bilaman ustachilik qiyinligini. "Ha, qiyin bo'ldimi?" desam, "Yo'q", deyapti. "Ishlagan joylarimizdan haqlarimizni ololmayapmiz", deyapti. Tasavvur qilyapsizmi? Hozir o'sha yerda kuniga necha pul topasiz? 100 ming, 120 ming deyapti o'sha ishda. Hisoblasam 3,5-4 million ekan desam, "Ha", deyapti. Bu.